Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Mbappe qachon Realga o'tishi mumkinligi aytildi. Mishmishlar posro hujumchi Kylian Mbappeni Real bilan bog'lashda davom etmoqda. Avvalroq matbuotda 24 yoshli fransiyalik futbolchi imkon qadar tezroq Santiago Bernabeu'ga o'tmoqchi ekanligi haqida ma'lumotlar paydo bo'lgandi. The Athletic nashrining yozishicha madridliklar Mbappening ahvolini kuzatib bormoqda, ammo uning transfer uchun pul to'lamoqchi emas. Madridning Real klubi Kylianni 2023-24 mavsum oxirida uni erkin agent sifatida o'z safiga qo'shib borishga umid qilmoqda. Qayd etilishicha, Kylian Mbappening PSG bilan amaldagi shartnomasida uni futbolchi tomonidan bir tomonlama bekor qilish varianti bor. Bu 2024-ning yozida amalga oshirilishi mumkin. Balki aynan o'shanda Real Madrid yulduz fransuzni qo'lga kiritishga harakat qilar. Aubameyang PSG'ga o'tishi mumkin. Gabonlik markaziy hujumchi Pierre-Emerick Aubameyang Londonning Chelsea klubini tark etib, Fransiya chempionatiga o'tishi mumkin. Sport e jurnalistlarining xabar berishicha 30 yoshli afrikalik futbolchining xizmatlariga parijliklar qiziqish bildirmoqda. Shuningdek, hujumchi faoliyatini MLS'da davom ettirish imkoniyatiga ega, ammo u Yevropada qolishni afzal ko'radi. Aubameyang yo Chelsea'dagi o'rin uchun kurashni davom ettirish yoki boshqa top klubga o'tish niyatida. Joriy mavsumda hujumchi aristokratlar safida 17 ta uchrashuvda ishtirok etib, 3 ta gol va 1 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kod orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Manchester United jamoaning hozirgi motori bilan shartnomani uzaytiradi. Manchester United hujumchisi Marcus Rashford tez orada klub bilan yangi shartnoma imzolaydi. Nufuzli manbalar Erik ten Hag va Qizil Yulduzlar rahbariyati jamoaning 25 yoshli yulduzi bilan uzoq muddatli shartnoma tuzish niyatida ekanligini bir necha bor e'lon qilgan. GVM Sport nashri xabarga ko'ra, tomonlar orasida yaqin orada kelishuv imzolanadi. Uning amaldagi shartnomasi 2024-yilning yozida yakuniga yetadi. Eslatib o'tamiz, angliyalik hujumchi ushbu mavsum mankunaliklar safida 33 ta o'yinda maydonga tushib, 20 ta gol va 8 ta assistni amalga oshirdi. Yana bir yulduz Realni tark etmoqda. Belgiyalik hujumkor futbolchi Eden Hazard mavsum yakunlanishi bilan Madridni tark etadigan bo'ldi. Yana bir necha oydan keyin tajribali o'yinchining shartnomasi yakunlanadi. Bosh murabbiy Carlo Ancelotti Hazardni asosiy tarkibning muqim o'yinchisi sifatida ko'rmaydi. Yetarli o'yin amaliyotiga ega bo'lmayotgan Eden yozda ketishga qaror qilgan. Aslida Eden Hazard madridliklarning eng omadsiz transferlardan biriga aylangan. 2019-yili Chelsea'dan 115 million euroga transfer qilingan futbolchi Madrid klubida o'zini ko'rsata olmadi. Hazard Real tarixidagi eng qimmat futbolchi hisoblanadi. Shunga qaramay, bu klubga kelgandan buyon o'z hisobiga atiga 7 ta to'p yozdirib qo'ydi xolos. Barcelona yozda Realda o'ynagan yulduzni olib keladi. Qaror shunday bo'ldi. Barcelona yozgi transferlar davrida jamoaga olib kelinadigan o'yinchilar ro'yxatiga Angel Di Mariyani ham qo'shdi. Argentinalik yulduz bir necha yil muqaddam kataloniklarning ashaddiy raqibi Real sharafini himoya qilgan edi. Ayni paytda Angel Di Mariya Juventusda to'p tepmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, turinliklar moliyaviy muammolar tufayli tajribali o'yinchiga yangi shartnoma taklif qila olmaydi. Di Mariya yozda Kataloniyaga erkin agent sifatida olib kelinishi kutilmoqda. 35 yoshli hujumkor futbolchi joriy mavsum 17 ta uchrashuvda qatnashib, 3 ta gol va 5 ta assist muallifi bo'ldi. Benzema sovrinlar bo'yicha Marselo rekordini takrorladi. Klublar o'rtasidagi jahon chempionati finalida Real Al-Hilol ustidan g'alabaga erishib, chempionlikni qo'lga kiritdi. Marokash poytaxti Rabotdagi finalda Madrid klubi Arrio jamoasini 5-3 hisobida mag'lub etdi. Gollardan biri 35 yoshli Benzema hisobiga yozildi. Shu tariqa Ancelotti shogirdlari 5 marta turnir sohibiga aylanishdi. Ushbu chempionlik Karim Benzemaning Madrid klubi safida erishgan 25-chi sovriniga aylandi. Fransiyalik hujumchi bu borada qirollik klubining sobiq sardori Marseloning natijasini takrorladi.
Braziliyalik himoyachi hisobida ham 25 ta sovrin bor. Real safida hech bir futbolchi buncha ko'p sovringa ega chiqmagan. Chelsea so'nggi 12 ta o'yinda 2 ta g'alaba qayd etdi. Chelsea butun dunyo bo'ylab o'z muxlislari armiyasini xafa qilishda davom etmoqda. Shanba kuni Graham Potter jamoasi Angliya Premier Ligasida London derbisida West Hamni mag'lub eta olmadi. Agar Chelsea'ning so'nggi 12 ta rasmiy o'yinini oladigan bo'lsak, unda jamoa faqat 2 ta g'alabani nishonlagan. Shuningdek, 4 ta durang va 6 ta mag'lubiyat qabul qilib olgan. Chelsea ayni damda Angliya Premier Ligasi turnir jadvalida 9-chi o'rinda bormoqda. Chelsea navbatdagi o'yinni 15 fevral chorshanba kuni o'tkazadi. Graham Potter jamoasi Chempionlar Ligasi play-off bosqichining 1-chi o'yinida Dortmundning Borussiyasiga qarshi maydonga tushadi. Bugün sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.